WhatsApp. Hammaga salom, do'stlar. Bugun biz Minecraft bilan ukam bilan Visionani ikkinchi qismini olamiz. To'g'rimi, Laziz? Bitta salomlashib qo'y. Ha. Xo'sh, mana Laziz уже daraxt qazishga chiqib ketdi. Men hozir daraxt qazishni boshlayman. Bugungi maqsadimiz talashmasdan, urushmasdan uy qurish, to'g'rimi? To'g'rimi, Laziz? Mana уже oldimizda ham tosh bor ekan. Usta Samuroyev. Ukam Groxni ko'raverib shunaqa gapni yodlab oldida. Usta Samuroyev. Bu yerda ukam verstagidan narsalar qilamiz. Rahmat. Ber. Qo'yib tashlab ber. Hozir tashlab beraman. Tashlab ber. Xo'p. Bu. Bu. Lan boshida qoladi. Uni jonim kam qoldi. Na. Mana bu yerda esa ukam tosh qazishga tushib ketdi. Men ham indamaygina tosh qazishga boshlayman. Xo'sh, mana bu yerni qaziymiz. Laz. O'g'lim. Boshqa joyga bor. Xo'p. Xo'sh, mana bu yerdan tosh qazishni davom etaman. Laz, uzoqqa ketma, men seni yo'qolmay, topolmayapman. Nikingni faqat ko'ryapman. Qayerga ketib qolding? Men tosh qazyapman. Bir 64 ta staklarmi yetadi. Bolalar ozroq tosh yig'ib keyin. Negadir shu payt ukam chiqib ketib qoldi. Yana bilmadim. Keyin esa yana qaytishga to'g'ri keladi-yu. Yana qaytib keldi. Nima qilib kelding, Laziz? Ha? Robloxda 2 soat o'ynading ishqilib. Xo'sh, orqadagi ovozlar uchun uzr do'stlar, bizni uyga mehmon keluvdi. Video olishda davom etyapmiz. Uzr do'stlar. Laz 34 tachalarmi toshing bormi? Men kirkam singuncha qazyapman. Ustoz Hamroyev. Sinsa hozir уже yangi narsalar qila olaman. Bugungi maqsadimizni esdan chiqarmadingmi? Men ketdim. Qayerga? Ko'chalarga, dunyoning To'xtatib turaman. Bu yerda esa ukam. He, nima qilyapsan, Laz, nima qilib yuribsan? Ustoz Hamroyev, o'tirib ol. To'xtab tur. To'xta. Yozuv chiqmayapti. Keyin bitta urish kerak. Ha, bo'ldi. Yur, hayda. Ikkita bersak yasab qo'ydim. Ikkita bersa yasab. Bu yerda esa ukam. Neger. Bu yerda esa ukam. Negerga o'xshab yuribdi ketishi. Yo'q, yotoq hali yasaganim yo'q. Menga ham yotoq berib tur. Menda bitta bor. Menga ham topib ber. Menda yo'q. O'ziga topib ber. Menda bitta dona pechka ber. Menga yotoq bersang, men senga pechka beraman. Singlimda. Do'stlar, ozroq resurs qaytamiz. Buni qil. Men uyni ukam bilan qurdim. Negadir ukam ba'zi sabablarga ko'ra o'yindan chiqib ketdi. Короче, mana bu yerda biz birinchi qavatni Laz, sen gapirib, men o'yindan chiqib ketdim-da. Bolalar, men o'yindan chiqib ketdim. Zerikib ketdim. Dub Roblox suratda. Mana bu yerda qo'l yuvadigan joylar, lasik qurgan bo'ladi, surat qo'yganman. Tualet, mana ichiga narsa solib qo'ysa chiqsa bo'ladi. Bitta yotoqxona, ikkinchi qismni xohlasanglar, mana bu yerda ikkinchi qismda mana nima deydi, tepaga chiqib tomni quramiz. Like bilan obunani bosib qo'yinglar. Uchinchi qism chiqishi uchun. Yaqinda biz boy kanal videosi olamiz. O'shanga chiqish uchun ham like bilan obunani qo'yinglar. Robloxdan o'ynaysak o'ynaymiz. Agar bizda подписчик bo'lsa. Shuning uchun like bilan obunani bosishni unutmang. Laziz, xayrlashib qo'y obunachilar bilan. Hammaga xayr. To'xta, to'xta, to'xta. Hammaga xayr. Sizlar bilan Haydar Play bo'ldi.